Xo'p, hammaga xayrli kech. Bizlarni zakazlarimizni yasab bo'ldik. 20 ta жемчуг li kolyaska, qizil lentada и shunaqangi pampersli tort ham zakaz qildilar, ko'rsanglar bo'ladi. Tortimiz 3 qavatli bo'ldi. Tepasiga toj kiydirdik и shunaqangi patinda o'radik. Shunaqangi dekorlar bilan bezatdik. И 20 ta жемчуг li kolyaska zakaz qildilar. Shokoladlar bilan birga ichiga qanaqangi shokoladlar soldinglar desanglar, bitta Raffaello, matryoshka и bitta Alyonka и shunaqangi сердечко shokolad soldik. Hammasi rossiyskiy shokoladlar, qizlar. Xohlasanglar bizdan zakazlari bilan birga ichidagi shokoladlari bilan yokida kolyaskani o'zini ham zakaz qilsanglar bo'ladi. Xohlagan lentalarni qilib beramiz. Ichiga 4 ta shokolad solganmiz, bundan ham ko'proq shokolad sig'adi, даже chupa-chups ham sig'adi. Endi buni dostavka qilib beramiz Toshkent shahriga, Yandexdan chiqarib yuboramiz.